ikki tarafdan ham murojaat bo'lganda, mana deylik o'sha onlayn kurs sotuvchisi murojaat qilyapti. Men darsni o'tdim, darsni nechtadiriga kelganda menga pretenziya qilib, darsing menga yoqmadi, pulimni qaytar deyapti deb. Nima qilsam bo'ladi deb. Bu yoq tarafdan. O'quvchi murojaat qilib kelgan. Menga ana marafon, webinar bo'lgan paytda va'dalar katta edi. Darsiga kirsam 1 tiyinga qimmat narsa ekan. Pulimni qaytarib bersin. Ikki taraf ham shartnoma bo'lganda yutib ketadi. Sababi shartnomada ular yozgan bo'ladi o'sha narsani. Qachon pul qaytariladi, qaytarilsa qanchasi ushlab qolinadi. Sababi onlayn kurs sotuvchi ham o'sha jarayonni qilish uchun mablag' sarflagan bo'ladi-ku. Uni ham qanchasinidir shartnomada yozib ketsa bo'lsa, 15%, 20%ni ushlab qol. Mayli, sizga dars yoqmasa qaytaramiz, lekin mana shuncha foizini o'zimiz rasxodlarimiz uchun ushlab qolamiz. Yoki o'quvchi o'zini shartini kiritib ketgan bo'lishi mumkin. Menga bu shartingiz yoqmadi, mana bunaqa qilib o'zgartiraylik. Deylik, men ikkita darsni ko'raman, sinov darsi. Agar bo'lmasa pulimni qaytarib olaman. Xuddi shunaqa ikki taraf kelishib qilgan hamma narsa oxiri muammosiz hal bo'ladi. Qachonki shartnoma bo'lmagan bo'lsa, og'zaki bunisi unisiga va'da bergan, bunisi ha bo'pti degan, ertaga nima bo'ladi? Sudga yuguradi. Bu yerda ko'proq jabirni baribir kurs sotuvchi qo'yadi. Masalan, ustingdan soliqqa yozib yuboraman, prokuraturaga yozib yuboraman degan joyda, ana onlayn kurs sotuvchi shuna pulni qaytarib beradi-da. Uni shartnoma qilganida yoki yurist bilan maslahatlashsa, shundoq silliq o'tib ketish joylari ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Onlayn, offlayn kurs sotuvchilar, infoprodyuserlik bilan shug'ullanuvchilar, tadbirkorlik ijtimoiy tarmoqda yoki umuman har qanaqa tadbirkorlik yo'nalishida o'zini faoliyatini amalga oshirmoqchi bo'lganlar, ehtiyot bo'ling. Qanaqa ma'noda ehtiyot bo'ling? Hozircha bu yo'nalishda tekshiruvlar nisbatan kam bo'lishi mumkin. Hozirdan agar o'z faoliyatingizni qonuniy yo'lga qo'ysangiz, keyinchalikka bemalol ishlashingizga zamin yaratgan bo'lasiz. Buni qanaqa qilsam ekan degan savol chiqsa, direktdan bemalol yozsanglar bo'ladi, hammasini yo'lini o'rgataman. Qanaqa hujjat qilish kerak, qayerga borish kerak, nima murojaat qilish kerak, hammasini bittalab noldan boshlab o'rgataman. Bir kunda hal bo'lib ketadigan ish.